nasıl yakınlaştırış gerek? Nechta chiroq var mana shu yerda? Nechta chiroqni boshqarasizlar? Asosiy chiroqlarimiz 100 dan oshiq, asosiy yoritish bo'limida, asosiy sahnani yoritish yuzasida 100 dan oshiq chiroqlarimiz bor. Bu chiroqlarimiz boshqarishda juda ham katta bir mas'uliyat talab qiladi. Qo'shiq davomida har bir qo'shiqqa boshqacha yo'nalishda yondashamiz. Asosan mas'uliyatni, asosan e'tiborni talab qiladi. Oddigina kichkina bir xatoga ham yo'l qo'ymasligimiz kerak. Qanaqa injiq taraflarni ko'rdingiz mana bevosita bugun chiroq yoritish bo'limi tomonidan mana. Chiroq yoritish bo'limi tomonidan men injiqli taraflarni ko'rmadim. Asosan yaxshi, hammasi ijro ham zo'r. Shunday turganda ichib ketdik. To'xtat, men. Rostini aytdim, bugün soat nechida kelgan tayini mana shu pullarni oldiga. Ertalab bugun 7-da kelganmiz. Soat 7-dan tayyorgarlik. Hali konsert boshlanishiga bor, lekin baribir tayyorgarliklaring kuchli. Asosan tayyorgarliklar nimadan iborat? Tayyorgarliklarimiz endi bizda ovoz operatorlari o'zimiz, keyin svet, zvuk, mexanika, xullas hammamiz baham jihat bo'lib shu konsertni yana ham chiroyli olib borishga harakat qilyapmiz. To'ylar to'yga unamsin. Bugungi konsert dasturini ssenariysiga ko'ra bugungi tashrif buyurayotgan bir nechta tomoshabinlarni In'om guruhi o'zini o'sha go'zal kuylari bilan kutib olishiga to'g'ri keladi. Assalomu alaykum In'om aka. Assalomu alaykum. Bevosita mana bugun qaysidir ma'noda o'sha mehmonlarni kirish qismida ham kutib olishni o'ziga yarasha mas'uliyati bor, to'g'rimi? Albatta. Mana biz kutib olishimizdan maqsadimiz shu bayramona bo'lsin, chiroyli bo'lsin degan ma'noda shu kutib olyapmiz. Bugun konsert dasturiga ko'proq ayollar tashrif buyurishni boshladi. Konsertga hali mana 1,5 soat vaqt bor, lekin shunga qaramasdan minglab tomoshabinlar birin-ketinlik bilan mana shu yerga tashrif buyurishyapti. Hatto ko'rib turibsiz, mana o'sha ko'proq muxlislar mana shu yerda o'sha kirish vaqtini kutishyapti. Har bir muxlislarda kayfiyat juda ham a'lo. Tashrif buyurayotgan har bir mehmonlarni birin-ketinlik suhbatga tortamiz. Bugun qo'llab-quvvatlaysizlarmi Yahyo Mo'minov? Nimaga? Biz qo'llab-quvvatlagan keldik-da. Bir savol. Yahyo Mo'minov uchunmi yoki ularning akasi Muhsin Mo'minov uchun keldilar deymiz? Ikkalari uchun ham. Ikkalari ham biz ukaxonimiz. Biz ancha yildan beri bu shular hammamiz bor deganlarimiz bor. Doim bularni televizorda bo'ladimi, radio konserti bo'ladimi borib ko'ramiz. Ajoyib, xoni toza, pokiza yigitlar. Qaysi qo'shiqlarni ko'proq yaxshi ko'rasizlar? Hamma qo'shiqlarni yaxshi ko'ramiz, xudoga shukr. Namangan viloyati Pop tumanidan, Chig'anoq qishlog'idan. Bugungi konsertdan nima kutyapsiz? Tayyorgarlik ko'rib kelganmisiz konsertda qo'shiqlar, raqsga tushdi? Hammasini kutganman. Yaxshi dam olib, hordiq chiqarib ketishdi. Yahyojon Mo'minov, Muslimjon Mo'minov ukajonlarning konsertiga oilaviy mana singlim, ukajonim, qarindoshlar bilan konsertga keldik.
Yahyo Mo'minovni muxlisasimisiz? Shuncha keldingizlar. Qo'shiqlarini tinglaysizmi? Tinglayman. Qaysi qo'shiqlarim? Masalan, onalar haqida aytgan qo'shiqlarim bizga mumtoz yo'nalishda aytgan qo'shiqlarim bizga yoqadi. Siz bor uyning fayzi bo'lak deydilar. Jannat yo'li qiz bor yo'lak deydilar. Biz Qo'qondan keldik, biz ularni avvaldan muxlislarimiz, biz ularni yaxshi ko'ramiz, hurmat qilamiz. Allohim undan ham martabalar ulug' bo'lsin. Endi konsert dasturida nima kutyapsiz? Xudo xolasa yaxshilik niyatlar bilan keldik, xudo xolasa Alloh ijobat qilsin. Muxtor aka qattiq qo'limilar yoki qaysidir ma'noda yumshoqliklar taraflari ham bormi? Dars o'tishlar jarayonlari. Dars o'tish jarayonlari yaxshi. Qaysi qo'shiqlarni ko'proq yaxshi ko'rasizlar? Voy, onang barida uchib yurasan degan qo'shiq. İmkon bormi mana shu qo'shiqni aytib berishga? Ha, sen sirab turma. Onang barida uchib yurasan. Yulduzlarni quchib yurasan. Quvasan shahar qo'zg'otchi qishlog'idan keldik. Bugun konsertda mana bir nechta qo'shiqlar taqdim etiladi. Nima kutyapsiz? Yaxshi chiroqli bo'lishini kutyapman. Raqsga tushasizmi? Ha, tushaman. Oh, Qirg'izistondan mehmon bo'lib o'tdik. Oho. Bizga yarasha mas'uliyat bilan keldilar. Sizlarni havas qilib o'tdik-da, shaqa bolam. Ashartsi yaxshi ko'rib, tilingizdan ko'rib havas qilib o'tdim o'shaniman. Vodiydan, Mindon qishlog'idan. Chiptani kim sovg'a qildi, to'g'risini ayting. Kuyovim Sharifjon degan zavodda ishlaydigan kuyovim. Nima qilib, meni boshlab, meni ayolini kelinlar olib kelyapti. Nechi kishi kelyapsizlar mana bitta oilada? 4 kishi. Yaxshi, shu nima, ashinadan bo'lsa, o'nga tushdi, yaxshi ko'raman, o'nga tushdi. Biz Andijon viloyatining Shahrixon tumanidanmiz. Aka uka Yahyobek va Muhsinbek Mo'minovlarga bugungi beriladigan kasetini ayollarimizga sovg'a sifatida oilaviy keldik biz. Kelinlarimiz bilan, qizlarimiz bilan, ayollarimiz bilan. Shu bayramni shu yerda Farg'onada davom ettirish uchun ularni kayfiyatiga kayfiyat qo'yish uchun juda xursand bo'lib keldik biz. Tashkilotchilarga juda katta minnatdorchilik bildiramiz. Ular aytilayotgan qo'shiq yo'llarini bir xil ohangda, bir xil nolalar bilan aytish kerak. Endi o'ylab ko'ring o'zingiz mana misol. Yer yuzida 7 milliard odam bo'lsa, 7 milliard odamda 7 milliard xil ovoz bilan 7 milliard xil barmoq izi bor ekan. Endi bilavering buni. Shuni bilganingizdan keyin ikkita odamni bitta ovozda, bitta nolada, bir xil yo'lda qo'shiq aytishi juda katta narsa. Men to'g'ri gapirsam, bularni mana xolavachcha deyishadi men bilan. Ko'p odamlar bor-ku. Sizning xolangizning o'g'li bulagan, mani xolangizning o'g'limi shu Ilhom aka deyishadi Ibrohim. Chunki hali mana ham manasi shu hali xolangiz o'g'li keldi, u yerda turibdi deyishadi. Chunki bizda o'xshashi tomonlarimiz bor. Bilmadim endi, xudo biladi buni, Alloh biladi. O'shuning uchun ham xolamni o'g'illariga omad, baxt, saodat tilayman. Bizning eng yaqin do'stlarimiz, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artistlar Muhsinjon Mo'minov hamda Yahyobek Mo'minovlarni Farg'ona san'at saroyida o'zlarini yakkaxon konsertlari bo'lyapti. Bu ikki do'stimizga men doim tilagim shuki, xalqimizning nazarida bo'lsin. Chunki bularni men guvohi bo'lganman, ko'plab ustozlarning duosini olishgan, ko'plab muxlislarga ega. Meni tilagim baxtlariga ota-onalari, hojona, hojadadalari sog' bo'lsin. San'atlarini yildi boshida namoyish qilib, yaxshi qadam bilan kirishyapti. Men tilagim ularga fayz baraka bersin, ustozlarimiz yo'lini bersin. Aka-uka Mo'minovlarni hurmat qilib, mana hammamiz mana shu yerda konsertida turibmiz. Ilohim ularga omad. Bundan ham katta joylarda chiroyli konsertlar berish ularga nasib qilsin. Hozir ular respublikada xizmat ko'rsatgan artist. Respublika O'zbekiston xalq artistlari bo'lsa. Namangan san'at ahli nomidan, ustozlar nomidan bugun qutlovga keldik. Men bilan birgalikda Shavkatjon Hamdamov, Jaloliddin Usmonov, Unijon Qoraboyev bilan birga kelishdi. Mana shu prezidentimizni jonli ijroga bergan e'tiborlarini bugun mana samarasini ko'rib turibmiz. Mana bunda konsertlar hamma ham qo'ldan kelmaydi. Men mana shu Jo'raxon Sultonovlar, Ma'mujon Zofir, Tavakkal Qodirovlar, Murodjon Ahmedov ustozlarimizni, pir ustozlarimizni yo'lini davom ettirayotgan
Muhsinjon Yahyobek Mo'minovlarga ben fakat omad tilayman. Bu ukalarimiz haqiqiy vodiy nafasi bilan vodiyni kuyi qo'shig'ini dunyoga nima deydi, tanityapti-da. Ana aka uka Mo'minovlarning konsert dasturi. Ko'proq qaysi birini muxlisisiz siz? Menmi? Ekolariga ham muxlisman. Qo'shiqlarni tinglaysizmi? Ekolari ham biridan biri qolishmaydi. Ha, men ekolarini ham mazah qilib ko'raman. Qaysi bir qo'shiqlarni eslaysiz? Hammasini eslayman. Onang borida. Tan olish kerak, bugun konsert dasturiga mamlakatimizni turli hududlardan va shu bilan bir qatorda Qirg'iziston, Tojikiston, hattoki Qozog'istondan ham mana shu yerga mehmon bo'lib, konsertni tomosha qilish maqsadida har birlari yaxshi dam olish maqsadida tashrif buyurishgan. Kayfiyatlar juda ham a'lo. Konsert dasturi boshlanishiga hali 20 daqiqa bor, lekin o'sha zal to'lib bo'ldi deb bemalol ayta olamiz. Umuman bugun hamma tomoshabinlarda deymizmi, tinglovchilarda deymizmi, kayfiyat juda ham a'lo. Biz sahna tashqarisidagi qaysidir jarayonlar bilan bugun tomoshabinlarni tanishtiryapmiz va bevosita tomoshabin uchun sahna ortidagi jarayonlar ham juda qiziq. Biz mana shu sahna ortidagi jarayonlarni kuzatamiz. Bu yerda o'ziga yarasha qiyinchiliklar, chiroq ustalarining ishlari va aytaylik o'sha mana shu pardani ochadigan alohida umuman har bir mutaxassis alohida tayyorgarlik ko'ryapti. Imkon bo'lsa mana shu tarafga kiramiz. 5 kundan beri mana guvoh bo'lyapmiz. Yahyo Mo'minov bilan bevosita o'sha ishlayotgan jarayonlarga guvoh bo'lyapmiz. O'ziga yarasha injiqmi, qaysarmi? Injiqliklar bor. Endi biz o'zimiz ham, bizni o'zimizda ham bor lekin. Masalan, sizlarda qanaqa ayb bo'lishi mumkin? Endi fikr beramiz bir-birimizga fikr. Musiqalar chalanishida o'ziga yarasha hayajon vaqtida musiqalarda adashmovchiliklar bo'lmaydimi? Endi shu mashq qilishimizdan maqsad, tayyorlanishimizdan maqsad shuda. Har bir boshlangan xayrli ishni tagida juda ham bir katta mehnat yotadi. Aynan shu Yahyobek Mo'minovni o'sha dastlab aytgan qo'shiqlari ham bor, o'rnogan shu repertuarimizdan keyin o'sha muxlislarni ko'nglidan joy olgan qo'shiqlardan popurilar tayyorlaganmiz. 20 ta, 25 ta qo'shiq taqdim etiladi bugun muxlislarga. Har birida o'sha sahna raqslari taqdim etiladimi? 10 dan ziyod qo'shiqlarida ommaviy raqslar ketyapti. Va albatta bugungi hofizimiz Yahyobek Muhsinbeklarning konsertini chiroyli o'tadigan umidamiz. Qancha vaqt tayyorgarlik ko'rdilar yana mana shu sahna raqslari bo'yicha? Bir oy davomida biz tayyorgarlik ko'rib kelyapmiz. Albatta. Bugun necha raqqosalar mana shu sahnada raqslar taqdim etishadi? 14 nafar raqqosamiz bugun ishtirok etadi. Har bir konsert dasturini kulminatsiyasi bo'ladi. Bugun raqqosalarimiz tomonidan ham qaysidir ma'noda kulminatsion raqslar taqdim etiladimi? Albatta. Agar sir bo'lmasa, qaysi qo'shiqqa, qaysi jarayonda? Mana shu Farg'ona hududiga xos bo'lgan qo'shiqlari. Milliy an'anaviy qo'shiqlarimiz ham tanovar va bu akalarning qo'qonlik qo'shiqlari xalqqa juda ham yoqsa kerak. Ustozim yonida yurib, choy damla bermagandirman yoki bir uylarida bir usta ishlasa yo bir qarashmagandirman. Lekin ijodda doim birgamiz. Ayniqsa mana poytaxtga borib ijod qilayotganlardan buyog'iga birla ijodiy hamkorimiz, hamrohimiz. Ijodlarni juda ham yaxshi ko'raman. Birinchi o'rinda o'zlarini yaxshi ko'raman, chunki yaxshi inson. Inson mashhur bo'lishi mumkin, lekin sevimli bo'lish qiyin. Bu inson ham mashhur, ham sevimli. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Qarmanglar. Bugungi hayajonlar haqida gaplashaylik. Hayajon endi juda yuqori. Juda yuqori, juda yuqori. Biz to'xta, bunaqada gapiralimmi o'zi hayajonlanayotibman. Tayyormisiz tomoshabinlarga qo'shiqlaringizni taqdim etishga? Tayyorlaring desangiz tayyorlab olamiz-da hozir. Mana shular shu darajaga yetibdi, men xalqimizdan xursandman, xalqimizdan. Shu ballarda tarbiya qilgan shular. Ha bitta ota-ona uyda nima derdi? Munosib bo'ldi, munosib bo'ldi. Shu darajaga yetdi. Xudo xolasa umidimiz shuki, bundan ham ziyoda bo'ladi degan
Ustozlar da yo'lidan boradi degan umidda men. Baxtlimisiz bugun konsertda. Ilohim, salomat, salomat. Nima, shu konsert bo'ladi degan kundan baqasi, biz shu repetitsiya qilib, jarayonni o'tkazib kelyapmiz. Rostini aytinglar, qaysi qo'shig'iga raqs sahnalashtirish qiyin bo'ldi? Qiynaldilaring? Dil baylasam qo'shig'i men uchun. Konsert dasturi boshlanishiga bor yo'q, o'sha 3 daqiqada qoldi. Tayyormisizlar? Tayyormiz. Hayajon yo'qmi? Hozircha bor, chicha. Sahnada pardani ochish jarayoni. Adashmasdan 2 daqiqadan keyin ochasiz. Ochamiz. Bu ham o'ziga yarasha mas'uliyat. Juda katta mas'uliyat. Hozir 2 ta pardani ochyapmiz. Birincisi boshlovchining chiqishiga, ikkinchisi qochagan chiqishlariga. Agar sir bo'lmasa, bugun konsert dasturida necha marta pardalar ochilib yopiladi? Yo'q, menimcha bir marta bo'lsa kerak. Oxirda yopsam kerak. Asosiysi boshlanish. Sizga belgi berishadimi? Ha, menga rolik belgi bo'ladi, rolida. Tayyor demak. Tayyor, tayyormiz. Okuka har doim bir-birini tortib yuradi-da. Mana san'atda ham mana shu okukalar albatta bir-biriga ko'mak bo'ladi, bir-biriga yonda turadi, bir-birini tortib yuradi. Bu aytmoqchimanki, bu zo'r, bu zo'r emas. Yo'q. Okuka ikkala zo'r. Bir-biriga har doim kambarchas bog'liq bo'ladi, bir-birini suyab yuradi. O'shaning uchun okasi ham o'ziga yarasha og'ir bosuv, esushli yig'lagan. Bu ham lekin kitob ko'ka bunaqa darajada og'ir bosuvni men deyarli ko'rmaganman. Adashmasam bir 10 daqiqadan so'ng sizning ismi sharifingiz e'lon qilinadi. Tayyormisiz konsert dasturini o'zingizning qo'shiqlaringizni tomoshabinlarga taqdim etishga? Albatta, albatta. Chunki men bunga mana ko'p yillardan beri shu san'atni ichidamiz. Nima deydi? Har bir daqiqasiga kerak bo'lsa yillab tayyorlanganmiz bunga. Harakat qilaman endi, albatta kamchiliksiz bo'lmaydi. Imkoniyat darajasida kamchilik qilmaslikka harakat qilamiz. Yo'q, yo'q. Baribir hayajon bo'ladi-da, hayajon bo'ladi. Tayyorman xudo xolisa, elimizni, yurtimizni duolar bilan, ota-onalarimiz duolari bilan. Daqiqalardan o'tib olmaysiz. Boshlanishda o'ziga yarasha hayajon bor. Chiroyli, yaxshi odamlarimiz, kayfiyati yaxshi inshaalloh. Avvalo. Hayajonlandi yo'q hayajon. Yana qanaqa qo'shiqlar taqdim etiladi yana? Yana. Endi shu ota-onani, mehr-muhabbatni, sevgi-muhabbatni shu ifodalovchi qo'shiqlar. Mana hozir akam shu mehr-muhabbatni ifodalovchi qo'shiq. Aka-ukalarning ham chiqishi bormi bu? Bor. Baxtiyorman, har to'g'ri zaman. Hammalari o'z ishlarida chiroyli ishlab turgani. Qaysi onani shunday farzandi bo'ladi-yu, havas qilmay bo'ladimi? Men bugun mana shu aka-ukalar, yaqin-qo'shnilarni ashulasini tanlab qololmayman. Nimaga deganda, dilga yoqadigan ashulalar, shunaqangi milliy kayfiyatdagi ashulalar, ayniqsa ayol to'g'risida. Qanaqadir ko'nglingizga yoqadi. O'yin bob degan narsadan yuroqdaman. Menimcha hammasi o'yin bo'ldi. Nihoyatda muxlisman men bularda. Qaysi qo'shiqlarni yoqtirasiz?
Begayimler bar bolsun koşuğa, mahlar aylarga bağışlayıp etken kiyin. Yana bir taşılasın atını bilmeyemen, haligi ailesini telefon kıgan ki. Üç aşılalar, onu hemen aşılasını yoktıramen. Bugün bana Yahyo Bek Mominov, Muhsin Bek Mominovlar konser dasturunu bir iş yaptım. Oynayman, küyüleyman deyip kiyen misiniz? Albatta, ben Andijondan geldim. Oğlum çakırdı, kızım kelinim çakırdı bular. Ham bayram bular, ham damat ketin dedi rahmat. Sakın kalardı mı kurisiniz? Kayfiyat zor. Hoşçakalık bayram, bana konser koyduruz. Çınarlar aslında, çınarlar sayı aslında. Kursatınız, Yahyo Bek, Muhsin Bekler daima sağ yiyin. Dil doralar bor bo'lsin, qizlar xonlar bor. Qizlar xonlar bor bo'lsin, dil doralari bor bo'lsin. Kayfiyatlarimiz juda yaxshi, chiroyli, bayramona. Mana men saqlim Yahyo Bek ukamiz konsertida o'tiribdi. Yahyo Bek ukamiz hamma qo'shiqlariga. Oh, oh, güzel. Oh, oh, qanday güzel. Yoshlarlarga juda ham muxlisman. Nihoyatda yayrab ketdim shu qo'shig'ini eshitib. Kayfiyatlar yaxshimi, yaxshi o'tyapti? Alo, alo, juda xursandmiz. Salomat bo'ling. Rahmat aytmoqchiman. Uni boqib o'stirgan ota-onalariga rahmat aytmoqchiman. Hozir birga o'tirdik ota-onasi bilan. Ilohim umri uzoq bo'lsin, rizqi ulug' bo'lsin. O'yladimni, Muhsinjonni qo'shig'iga o'yladim. Ikkovini ham hamma qo'shiqlarini yaxshi ko'raman. O'tirgan joyimda o'ynadim, nevaram mana. O'shalda mana, o'z o'shani juda yaxshi. Zo'r o'tdi, rasa mazza qildik. Rahmat aka-ukalar. Hamma qo'shiqlari bir-biridan yaxshi. Cüddayam cüddayam, ovazlarına ovaz koşulsun. Umrumuzda umur koşuldu, kayfiyatımız çok oldu. Şuna kadar konsertler bulup tutsun. Peki, yine taşkın mısın, yine keler miyiz? Ay, kelemen, yine kelemen. Kelemen, 10 gün olsa 10 gün kelemen. Koşukları yaktı. Oboridollarda gepler yaktı, tebrikler yaktı, hemen ziyafet çıktı. Zamanı Kırgızistan'dan gelip, Maşı Yahyo Bek, Muhsin Bek Mominovlarda konsertine geldi. Cüddayım, cüddayım, mazza kılıp da mı oldu? Buna kadar konsertler kopuyorsun. Bizim dostluğumuz müstahkem olup köp köp oturuyoruz. Kurka Tuman'da konsert kurgan geldik. Muhlisası mısınız? Muhlisasımız. Şu, ben hiç taşkana bararmazdım. Şimdi bana beget takipte geldim. Şu Karvana'da durdu bulacağım. Annemiz de gelişti de. Cüdeyim kursam buldum. Yeni oğullarım da yakışık görüyorum. Hem de sanatkarlar. Cüdeyim kursam ben. Halkımız Cüdeyim Çıraylı kutu aldı. Muhlislarımız. Min rahmet şu izazda bunlar da geldim. Çünkü netice verildi mi? Yakışık. Tamam. Özünüz gördünüz, hayırlaştık. Hayırlaşkenden ki nam şu kanser zalimizi terk etmezsen bizi kollab kuvvetlab turgani bizi jüdeyen bir ruhlantırdı. Ben de şundan hulasa kıldım ki biz yani hem öz üstümüzde işlerimiz gerek. Yani hem şu özümüzü şu halk ananevi koşullarımızı, klasik koşullarımız bilen cür avazdaki koşullarımızdan biz şu ustazlar yaratken koşullarda ham yangilab, ham jilolab, ular o'zi me'yoriga yetkazib ijro etgan. Kelajak avlodga buzmasdan chiroyli qilib yetkazib berish. Shu ularda mana bunday konsertlarda ularga shu qo'shiqlarni ijro etib,
şu kalplerge bir ara veriş maksadı da hizmet kılamız, hizmet kılık öyle yapız, bundan ki nem hizmet kılamız. Kodlap kodlaşge muhlislerimiz, şagirdlerimiz, sanatkar dostlarımız, Andijon, Namangan, Farg'ona, mana Toshkentdan şagirdlerim geldi. Qo'shni respublikalardan, Qirg'iziston respublikasidan, O'shdan, Jalolobaddan, Tojikiston mana Asht, Xo'janddan kelgan mehmonlarni ko'rib boshim osmonga yetdi. Bizi go'zal Farg'onamizga mahliyo bo'lib, bizi ustozlarimiz aytib o'tgan qo'shiqlarni yana dildan bir eshitib, xursand bo'lib bizi duolar qilib ketdi. Ular bizi yelkamizga yana katta mas'uliyatni yukladi. Biz endi yana ham o'zimiz ustida ishlab, yana ham shu xalqimizga chin dildan xizmat qilishga va'da beramiz. Mana shu ter to'kib, jonkuyarlik bilan ishlagan san'at saroyi xodimlari, xodimalariga o'zimni rahmatlarimni aytmoqchiman. Ijodkorlar, texnik xodimlar hammalari xizmat qildi. Shular qatorida o'zingiz ko'rdingiz, xizmat qilgan ukalarimiz bor. Rustamjonga ajoyib chevar ukamiz. Qolaversa o'sha stilistimiz Farg'onjonga ham rahmatlar aytib qo'ymoqchiman. İki seans konsert bo'ldi. Ko'rgan bo'lsangiz, ko'p muxlislarimiz tikka turib qolishdi. Men keyingi yiliga, demak, konsert seanslarini ham ko'paytiraman. Ajoyib mana tasvirchi ukalarimiz, fotograflarimiz keldi. Hammalari juda sidqidan xizmat qildi. Viloyat hokimligi, viloyat madaniyat boshqarmasi tomonidan bizga endi o'zingiz ko'rdingiz, tashakkurnomalar bildirildi. Shu fursatdan foydalanib viloyatimiz hokimiga, jamiki shu viloyatimizda faoliyat olib borayotgan Farg'onamizni dovrug'iga dovruq qo'shib borayotgan jamiki insonlarga sog'lik salomatlik tilayman.